Sizlar bilan kichkina o'lchamdagi sumkalarni ko'rib chiqamiz, qizlar. Chilonzor filialidaman. Chilonzor filialimizda Sergeliga nisbatan sumkalarga выбор lar ko'proq. Ko'rsanglar bo'ladi. Mini sumkalarimiz. Variantlari ham bor. Narxlari o'ziga qarab chiqadi. 79 mingligi ham bor, 99 mingligi ham bor. 79 ming, opa, yozib qo'yilgan. Ko'rsanglar bo'ladi. Mana bular 99 mingdan. Mana bular 79 mingdan. Mana bu nechi pul? Bunaqa variantlarimiz ham bor, qizlarjonlar. Orqamda mana yana sumkalarni turli tuman variantlari. Narxlari 79 ming so'mdan. Ya'ni kichkinalar 79 ming, ba'zilari 99 ming, ba'zilari 150 ming, shunaqada, o'rtoqlar. Mana bu tarafda ham выбор larimiz bor.